Assalomu alaykum, hurmatli Garant mebel olmachilari. Ko'rib turgan mebellaringizni Samarqand viloyati Urgut tumaniga o'rnatib oldik. Mebelimizni balandligi 290 santimetrgacha chiqqan, uzunligi bo'ladigan bo'lsa 9,5 metrligiga yasab berdik. Pagana metrini 4 million 200 ming so'mdan yasab beryapmiz. Har bitta metrini 4 million 200 ming so'mdan yasab beryapmiz. 4 million 200 ming so'mning ichida раковина смеситель lari, pichoq набор, pichoq magnitlari va bu yerda сушилка larni ham o'rnatib beryapmiz. Mana bu yerda zo'r paqirlarni ham o'rnatib berganmiz. Zo'r mebel logotiplaridagi kalyon oynalarimiz, Bismillahir Rohmanir Rohim degan kalyon oynalarimizni o'rnatib berganmiz. Mebelning ichiga бытовой texnikasi отдельно hisoblanadi. Oldindan aytib qo'yamiz sizlarga, mana bunaqa gaz plitalari bilan вытяжка larini 9 ming so'mdan bonus sifatida o'rnatib beryapmiz. Mana bu yerda скрытный санузел eshiklarini ham chiroyli qilib tayyorlab berganmiz. Ko'rishlaringiz mumkin. Kimga agar shunaqa mebellar kerak bo'ladigan bo'lsa, bizda O'zbekiston Respublikasi bo'yicha yetkazib berish xizmati, borib o'lchash xizmatlari mutlaqo bepul. Hammaga rahmat. Salomat bo'linglar.